Assalomu alaykum hammaga. Sizlar mos kalamda ko'rib turganimdan xursandman. Bu videoni shunday yozganman. Bir gap aytmoqchi edim. Bu videoni hozir yozib bo'lgandan keyin sразу internetga, YouTube sahifamga joylayman. Montaj qilib o'tirmaymiz-a. Prosta shunday qo'yib yuboraman YouTube'ga. Nima demoqchiman gap qisqa qilganda aytmoqchi edim. O'zimiz ana o'zbeklar haqida mana shu yerda o'qiyman Ukrainada bu yerda ko'p o'zbeklar bir-birini ko'risholmaydi nimaga menga interesnida shu narsa masalan doy yurganda kelishadi menga uni yomonlab uni menga yomonlab yoki kecha mana например o'qishga bordim o'qishga borganda ham das ko'rib aytdi. Men otini aytmayman-u. Yosh bola mayli. Hech narsa demay qo'ya qoldim. Brat, kiyimizni nima qilmaysizmi? Boshqa kiyim kiymaysizmi? Har joyda. Shu kiyim ishga chiqsangiz ham mana shu kiyimdasiz. Ko'chaga aylanishga chiqsangiz ham yo bozor chiqsangiz ham shu kiyimdasiz. Almashtiring deyapti. Bo'pti yosh bola deb hech narsa demadim. Allohga shukr kiyimim bor. Kiyim to'layotibdi. Har xil kiyimim bor, Xudoga shukr. O'sha bolalardan ko'p kiyimim bor, no, hech narsa demadim, xo'p dedim. Nimaga? Chunki o'sha kuni sovuq edi. Qalin qalinroq kiyingandim. Shuning uchun o'sha kiyimda kiyib olgandim. Ishdan chiqib, to есть o'qishga o'tdim, o'qituvchi chaqirgani uchun. O'sha yerda shunaqa dedi. Xo'p dedim, gapirmadim, mayli. Keyin savol qiziqdi nima mana shunaqa bizani xalq hamma emas mana bu beshta barmoq bir xil bo'lmaganda hamma unaqa emas kimdir baland kimdir past hammani o'zini urveni bor yani odam ajratilmaydi-yu no shunaqa hammani o'zini fikrlashi hammani o'zini aqli idroki bor shu A biznikilar kelganda ko'pchilik bizda ko'pchilik shunaqa qiladi odamni kiyinishi yoki ko'rinishiga qarab baho berishadi. Masalan boshqa davlatda yuramiz. Necha marta o'sha bola kelgan. Например, mana birov orqasidan gapirishmas, любой vaqt mana shu videoni o'sha bola ham ko'rishi mumkin. Kelsin so'rasin. Любой vaqt mana shu yerdaman. Gapimga javoban beraman. Qo'rqadigan, anaqa qiladigan joyim yo'q. Atvichayam. Вот. Shu bola necha marta kelgan, yordam qilganman. Ishlab, kerak bo'lsa pul, kerak bo'lsa pul berib turgan, boshqa narsa kerak bo'lsa boshqa narsa. Chunki o'zimizdan bitta joydan shuning uchun yordam qilganman. Undan bir narsa kutmaganman, masalan, yordam qilganda. Ko'pchilik bor mana shu yerda ham ko'rganman. Undoq ke bir narsa berib tur, mana shu kerak bo'ldi deb chiqqanda aytadi, "Men shu kun so'raganimda sen bermaganding-u, yo unaqa qilganimda sen unaqa qilmaganding-u" deb. Shunaqa bizdikilar vabshe tushunarsiz. Kelgan u bola so'rab kelganda men yordam qilganman har safar, yordam ham berganman. Ishlab shunaqa deb turibdi mana. Men xafa bo'lmayman, menga farqi yo'q, chunki hamma narsam bor, Allohga shukr. Unikidan kam emas, unikidan ko'p. Spokoyna aytsam bo'ladi hamma narsamni. Chunki meni bu yerda hamma taniydi, maqtanish emas. Men qanaqa insonman, nimaman, hamma taniydi. Men u birov bilan so'kishi, birov bilan anaqa qilmayman. O'zim yo'lim bor, tanlagan yo'lim masalan, o'qishimmi, o'qishim, ishimmi, ishim. Trenovkamni trenovkamga boraman. Shunaqa. Shu yo birov bilan o'tirib, bir joyda ichib yo birov bilan nachnoy klublarga borib, yurib unaqalar vabshe men uchun emas bunday aytganda, chunki otam uyimda mana hamma ko'pchilik masalan uyda ko'rganini qiladi-yu, shunaqa deyishadi. Mana shu narsaga ishonaman. Otam, onam hayotda unaqa
İçib yobunna siqib yurishmagan. Halol boqishgan. Ustimda kiyimim bormi yo'qmi? Allohga shukr. Musulmonman. Hamma narsam bor. Glavniy ota-onam bor. Xat ustimda kiyimim yo'q. Yeyishga nonim bo'lmasa, glavniy ota-onam bor. Xudoga shukr. Shunaqa. Uyimda otam ichmagan masalan. Men ham ichmayman, uy ishlarini qilmayman. Shu. Men o'zimiz yurtdoshlardan so'rab qolmoqchi edim, mana chetda yurganlar ko'pisi biladi. O'zbeklar o'zbeklarni aldaydi, o'zbeklar o'zbeklarni pulini oladi aldab. O'zbeklar o'zbeklarni eshikka olib chiqib, ustidan pul oladi. Bu narsa faqat o'zimiznikilardan chiqadi. Вот. Shunaqa, keyin kecha o'qishdan qaytib park tomon, o'sha yerda park bor. Sal teparoqda o'qish tepasida o'sha yerga kirdim. Unda o'tirib dam olib qaytaman degandim. U yerda ham o'zbeklar yurti bor. Bittada 5 ta o'zbek. O'zbekligini qatdan bildim. Yaqinroq o'tishdi. O'zbekcha gaplashib ketishyapti. O'zbeklar nima qo'pol qilayotganda maymunga o'xshashyapti. U yoqdan bu yoqqa sakrab, bir-birining ustiga sakrab, baqirib, gapirib, kulib, keyin birov masxara qilib shunaqa yurishibdi-da. Yo birov ko'rsatib ustidan kulib. Endi to'g'ri bu yoqdagilar bizga ma'mundo gaplashganimizda tushunmaydi. Masalan, men ishga borganman, ko'p joyga, ko'p joyda ishlaganman o'rtog'im bilan. Mana shunda o'tirib, u bilan o'zbekcha gaplashsak, ular g'alati bo'lishadi masalan. Aytadi, ruscha gaplash deydi. Chunki men tushunayotgan yo, men haqimda gapiradigandirsan yo, men so'kayotgandirsan yo, men biror narsam yoqmaydigandir. Shuni et, ruscha gaplashinglar bir-birlaringiz bilan, shu topa men ham tushunasizlar nima deyotganlaringizni. Shunaqa so'rashadi. Kechagi bo'ldi desam, baqirib, hamma joyi boshiga ko'tarib, o'zbekcha aytganda shunaqa maymunga o'xshagan yurishibdi. Nimaga bizda shuncha yaxshi insonlar bor, yaxshi odamlar bor. Nimaga mana shunaqa odamlarga qarab O'zbekistonni yomon deyishadi ki, hamma o'zbeklarni yomon ko'rishadi. Abshida ham mana Abshidada yashaydigan joyimda oldin o'zbeklarni hurmat qilishgan. Yaqin 2 yil ichida hech kim o'zbekni hurmat qilmaydi masalan. Hech kim gaplashmaydi. Masalan, meni yo boshqa o'rtoqlarim hurmat qilishi mumkin. Biz oldin kelganmizda shu yerda hurmatda bo'lganmiz, ularni hurmat qilganmiz. Tilimizdan ketib qo'ymaganmiz. Gapimizga javob berib, mana shunda ushlab turganmiz hamma narsani. To'g'ri, odam tilidan ketib qo'ysa yo u narsa desa, to'g'ri, tushib qolishi mumkin hurmati. Teng bo'lib qolsa, bir past odam bilan teng bo'ldingizmi, hurmati tushib ketadi. Shunaqa. Shuning uchun teng bo'lib qolmaslik kerak. Bu odamni ajratish emas. Birorta past odam bilan teng bo'lib qolsangiz, u o'zini o'rmenda ko'radi. Keyin xuddi shunaqa muomala qiladi. Masalan, so'kinib yo nima qilib boshqacha muomala qiladi sizga. Keyin bu muomalasini boshqa odam ko'radimi? Chetdan qarab turgan odam, u odam ham sizga shunaqa muomala qilib ko'radi boshiga. Siz o'sha vaqtda o'sha narsaga bermasligimiz kerak. Shunaqa muomalani joyiga qo'yib qo'yish kerak. Biroq yomon muomala qotdim, sirasi joyiga qo'yib, mana qilamanaqa deb to'g'rilab qo'yish kerak o'sha joyi. Abizikli unaqa narsani bilmaydi. To'rtdan ichiga kirdimi, sirasi sher yoqishadi, bir narsa gapirishadi. Atak qo'lida bunday aytganda hech narsa kelmaydigan, hech narsa qilolmaydigan odam. Вот. Kim gapimga masalan qarshi bo'lsa, bemalol yozinglar, aytinglar fikrlaringizni. Va qo'rqmasdan mana chiqib videoga gapiraman shu narsani. Kimdir tasdiqlar, kimgadir yoqmas. Hammaning fikri o'zining fikri bor, o'zining dunyo qarashi bor, o'zining yo'li bor. Kimgadir shu narsa yoqar, kimgadir yoqmas. No,
narsaga men qarshiman. Biz o'zbekmizmi? O'zbek musulmon davlatimizni o'zimizga yarashadigan ish qilishimiz kerak. To'g'ri. O'zbekiston da tug'ilganmiz, musulmonmiz. O deputatlarga qarab O'zbekistonni baho berish yo boshqa odamlarga qarab O'zbekistonni baho berish kerak emas. O'zbekistonda Allohga shukr hamma narsa bor. To'g'ri, boshqa davlatda ham bor, bu yoqda yo'q deydigan yo'q. Masalan, kimdirga qarab nimani davlatga baho berish kerak emas. Shunaqa deb o'ylayman. Masalan, Ukrainani ham yaxshi demoqchimasman, bu yerda ham yomon odamlar bor masalan, hamma davlat bo'lgan qatori bu yoqda ham bor. Masalan, ichib yuradigan odamlar bor. O'zbekistonda ham bor shular. Yomon ishlar qilib chakib yuradigan odamlar bor. O'zbekistonda ham bor shular. Hech kim aytolmaydi, yo'q bizda deb. Hamma narsani qayd erkak tan olamiz. No. Hamma o'zi uchun javob bergan qatori biz ham o'zimiz uchun javob beramiz. Hozir Alloh yonida borganda o'zimiz uchun o'zimiz javob beramiz. Biz uchun kimdir javob berib yo kimdir anaq qilmaydi. Ekzaminga kirganda bizda endi ekzaminda o'rnimizga odam kiradi yo tak bu yoqda Alloh yonida faqat o'zimiz turamiz. O'zimiz o'zimiz uchun javob beramiz. Bugun shu narsalarni aytmoqchi edim. O'zimiz aka ukalardan mana o'zbeklardan o'zbek zabon yurtdoshlarimizdan so'rab qolmoqchi edim, iltimos o'zimizni to'g'ri tutaylik. Hammaga emas bu, ayrim insonlarga. 10 tadan bitta shunaqa bo'lishi mumkin. 100 tadan 2 ta 3 ta bo'lishi mumkin. Hamma yomon demoqchi emasman. Hamma yomon desa odamzotni o'zi ham yomon. Mana masalan 100% to'g'riman demoqchi emasman. Shunaqa. Shuning uchun ozgincha o'zimiz to'g'ri tutib, birovi masalan kiyinishi yo tashqi ko'rinishi Alloh yaratgan. Allohga shukr, qo'l oyog'i bor, hamma narsasi bor insonda. Mana qo'l oyog'i yo'q insonlar bor. Yurishi niyat qilgan insonlar bor. Yura olmaydigan masalan anaqada o'tirib, kolyaskada o'tirib yura olmaydigan, hatto bir qadam qo'yishni orzu qilgan insonlar bor. Allohga shukr, bizda hamma narsamiz bor. Ko'zimiz ko'ryapti, oyog'imiz, qo'limiz hammasi harakatda, fikrimiz harakatda, qilamiz, o'ylayapmiz. Nimaga o'tirib birov g'iybat qilib yo birov haqida bir narsa deb turishimiz kerak? Hozir zamon rivojlanib ketyapti, bir narsaga harakat qilmaymizmi? Ha, o'tira olmanda to'rtta odam bilan. Mana bu bola unaqa ekan, mana bolani kiygan kiyimini qara, mana bolani nimasini qara deguncha. To'g'ri, men ham hozir aytdim. O'zbeklar mana shu parkka kirib shunaqa qilib yuribdi deb. Bu chetdan qaraganda chiroyli ko'rinmaydi. Mayli o'zimizni uyda bo'lsa mayli ekan. Hech kim ko'rmaydi, o'zim ko'rgan to'rtta o'rtog'im bular xarakterim biladi desa. Hozir boshqa davlatda bo'lsa, boshqa davlatdagi insonlar yo o'zimizni ko'rsatamiz. Qanaqamiz? Ular qarab bizga mana Ukrainada yo kim Rossiyada yurgan bo'lsa, o'rislar qarab bizga baho beradi. Ani to'g'ri bizga O'zbekistonga polnisi baho beradi. O'zbekiston shunaqa ekan, o'zbek xalqi mana shunaqa ekan deb. Yo'q, biz unaqa emasmiz. Ular bilishmaydi, lekin shuni biz ayta olmaymiz shunaqa deb masalan. Chunki ular mana bu joyda o'ylaydi shunaqa deb. Bizga qarab aytmaydi-yu, no xayoliga keltiradi. Got. Uzr, xato gapirgan bo'lsam yo kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, o'zlaringiz fikrlaringiz bo'lsa yozib qoldiringlar. O'ylaymanki, hamma inson avvalambor musulmonlar, musulmon davlatimiz, musulmon insonlarimiz alhamdulillah shu o'zini fikri bor. O'zini fikri bilan, o'zini dunyo qarashi bilan hamma joyga chiqib boradi o'zini anaqasi bilan, insof top bilan. Agar insofi yo'q yo yomon inson bo'lsa,
Unda hammamiz Alloh yonida javob beramiz. Men din tomonidan uncha bilimim kuchli emasdir, no. Alhamdulillah musulmon oilada tug'ilganman, musulmonman. O'zim fikrim bor, Allohga shukr. Azgincha bo'lsa ham, azgincha kichkinagina bo'lsa ham o'zim fikrim bor. Shuni sizlar bilan bo'lishdim. Rahmat. Video yoqqan bo'lsa, like bosing, yoqmagan bo'lsa mayli, majburlamaymiz. Atak obязательно shu videoga fikrlaringizni yozinglar. Mayli, meni yomon ko'ringlar, shu videodan keyin ili mayli nimadir yozinglar, no, o'zlaringiz fikrlaringizni yozinglar, o'ylanglar. Chunki bunda hamma, masalan, kimdir O'zbekistonda yashab shu narsani ko'ryapti, kimdir boshqa Rossiyada yashab shu narsani ko'ryapti, kimdir Ukrainada yashab shu narsani. Hamma joyda o'zbeklar bor. Bu narsani mandan ko'ra yaxshi bilishadi. Men kecha chiqqan bo'lsam boshqa davlatga 4-5 marta, bizdan kattalar bor. Ular shu yerda yashab, boshqa davlatlarda yashab bizdan ko'p narsani ko'rishgan, ularning o'zlari ham fikri bor. Mana u insonlardan ham biz shularni eshitganmiz. Masalan, ular aytganmizki, o'zlaring to'g'ri tut, mana shunaqa yur. Shu ishlarni qilmamsan, qilma deb aytishgan. O'shalardan qarab o'rnak olib biz shu narsalarni qilib o'zimizni to'g'ri tutib yuribmiz. Masalan, birovga yomon ko'rinib yo xalqimizni yomon ko'rsatib qo'ymaslik uchun shu o'zingiz fikringizni yozing, aytinglar. Masalan, qayerdadir xato gapirgandirman, chunki bu videoni sira yozolmadim, prost jahlim chiqib ketdi-da. Jahlim qanaqa chiqdi, ozgincha jahlim chiqdi. Xafa bo'lmayman bu narsaga. Mayli, kim nima desa desin, no, mani biladigan insonlar bor, ular men haqimda hamma narsani bilishadi. Men qanaqa insonman, imanda nima bor nima yo'q hamma narsani bilishadi. Kiyimu lipoy vaqt sotib olib topiladigan narsa. Masalan, mana shkafimda kamida bir 20-30 xil kiyimim bor. Ben erkek kişiyim çünkü kiyimi bir gün bunusunu giyip ya ikinci gün ikincisini giyip ya mamınsını giyip mamınsını giyip yürümeyeyim. Oyunçuyla bula diyor. Uzbek tilida de oyuncu sazanda deyiş adı. O şöyle gökşegen yaltırlatıp farkı uzgartırıp uzun kimgedir kursu düşün. Kiyinip yürümeyeyim. Ustumu yapıp uzun yapıp yürüyüş için kiyinemem ben. Ustumu yaptımı, karnım tok, aklım tok, işimge barıp, uzun işim kalma, okşum kalma, anahtam sağ, selamet. Mənş narsa mənki qalaniyse. Rahmat, bu video çözülüp gitti. Yani yenge videoların kutuyla yakında yani kurşamıza sağ olayla. Bugün mən şundan ibaret idi. Etmokçu bugün geplarım. Hammangizga sog'lik va salomatlik tilayman. Ona otamizni boshimizda sog' salomat bo'lib duo qilib yursin. Ilohim, omadimizni bersin hammamizga.